Assalomu alaykum, assalomu alaykum China Motors kanali a'zolari va mijozlari. Bugungi obzorimizda ikkita ishni bir vaqtning o'zida bitta mashina bajara oladigan FAF 12 tonnali manipulyator haqida bo'ladi. Xo'p, buni obzorida xudo xolasa birinchi bo'lib yuragi bo'lmish motordan boshlaymiz. Motori bo'lmish uchay motor bo'ladi. Atmosferani bemalol bunga ham metanuratsiya bo'ladi. Xolasalar o'zimiz gaz servis xizmatimizdan bor, chiroyli qilib 1 yil garantiyasidan qo'yib beradi. Mashinamizni ot kuchiga kelsak, 320 ot kuchi bo'ladi. E'tibor qilsangiz bo'ladi. Bu birinchi marta FAF manipulyatorida bunaqa ot kuchiga kelishi. Bu 320 ot kuchi mashinamizni yanada mustahkamliroqini dandalab beradi. Xo'p, mashinamiz to'liq Euro 5 standartiga javob beradi. AdBlue tizimi ham bor. Bir ko'rsangiz bo'ladi. AdBlue tizimimiz buni ham bilishadi. Euro 5 standarti hammasi mashinamizda bor. Bu salardan chiqayotgan chiqindini tozalatirib, vozli qilib beradi, tozalatirib. Xo'p, manipulyatorimizni baki 350 litrli bak bo'ladi. Ko'rsangiz bo'ladi, bu kattaroq bakdan va boshqacharoq. Bortimizni uzunligi 8 metr bo'ladi, balandligi bo'lsa 60 cm. Eni oldinlari 1.40-1.45 bo'lsa, hozir kelgan partiyasi 2.5 bo'ladi. Bunda bemalol ikkita paddon sig'adi. Va balonlar ham e'tibor qarasangiz bo'ladi. Oldinlari tranzit balon kelgan bo'lsa, hozir double star balonlar kelyapti. Bu ham balonni mustahkamlikdan bir dalolat beradi. Razmeri bo'lsa 12R 22.5. Ko'rsangiz bo'ladi, eskamerning resorlari bo'lsa bunga 40 tonnali samosvalni resorlar o'rnatilgan va har bitta resorning razmeri 2 bo'ladi. Bu 60 va 1.5 emas, 2 cm resor. Ko'rsangiz bo'ladi. Va ramalarga bir e'tibor qilsangiz bo'ladi, ramalar ham juda mustahkam profil emas, metaldan qo'yatilgan. Ovozdan ko'rayotgan bo'lsangiz, bemalol bu ham ramada bemalol 25-28 tonnali yukni ortsangiz bo'ladi. Bir vaqtning o'zida. Xo'p, bu yoqda zapaska balon bemalol ko'rsangiz bo'ladi va bu yoqda gaz kimni qo'ymoqchi bo'lsa, shu yoqdan gaz balon qo'ydirsa ham bo'ladi. Orqasidan bir ko'rayotgan bo'lsangiz, qalin metal bilan jihozlangan ovozlarni ko'rsatgan bo'lsangiz va ramalar o'rtasida bundan ham rezina bor. Va mustahkam paddondan iborat paddona bor. Va bu tomondan kelgan bo'lsangiz, bortimiz 3 tomondan ochiladi. Orqa tomon, chap va o'ng tomondan bemalol ochsangiz bo'ladi. Kranimizda kelgan bo'lsa, XM kompaniyasidan kran uzunligi o'zi 14 metr. Bizlarga misollar so'rashlari mumkin, sizlarning mana shunday narsalaringiz qimmat, boshqa firmalardan nima farqlaringiz bor deb. Bizlarning kranimizni 12 tonnali manipulyator krani deb, bizlarda hammasi 14 metr. 12 metr yo 10 metr emas. Shuningdan bir inovatsiya bo'lsa yaxshi bo'ladi. Bu yoqda vazdujni bachorlarimizdan bor, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Va kranni boshqarishda ikkita joydan boshqarsangiz bo'ladi. Ham pastdan boshqarsangiz bo'ladi, oyoqlarni tushirtirib va tepa chiqsangiz ham bo'ladi. Tepa chiqish uchun lisensiyamizdan bor, baquvvat temirdan lisensiyani qo'yishgan. Va tepada o'tirib boshqarish uchun stentasimiz bor. Bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Bu yoqda ham yumshoq balonlarimiz o'rnatilgan. Double star balonlarimiz orqa va oldindan bizda bir xil balon qo'yilgan, mustahkam balon. Endi navbat mashinamizni ichki salonga o'tamiz. Xo'p, mashinamizni ichki salonga kelsak, avvalambor ruldan boshlaymiz. Rul multi rul. Oyna ko'tarishlari hammasi sentrli, elektronik ko'tariladi va sentez damogan bor. Skorosimiz 8 pog'onali bo'ladi, 4 ta pavijini, 4 ta panijini va ruchnik ham bor, ko'rsatsangiz bo'ladi. Bu yerda patiskanchiliklar va yana bitta yangilik. FAF manipulyatorimizga 2 ta odam emas, 3 ta odam sig'adi bemalol. Shofirdan tashqari 2 ta odam sig'adi. Bu yoqda bu stengani tushirtirib, bemalol bu yoqda xohlasalar buni qanaqadir dokument i patiskanchiliklar ham bor bu yoqda. Va yana bitta plus tomonlardan biri, mashinamizda konditsioner bor, magnitofon va flesha tiqadigan joy, yuzi joyi ham bor. Bemalol uzoq yo'lga chiqqan paytlarida magnitofon yoki fleshada muzga eshitib ketsalar bo'ladi. Va shofir akalarimizni o'zlari bilishadi, FAF mashinalarimizni hammasi, furgon deymizmi, tayyorlash deymizmi, hammasini kabinasi komfort va chiroyli bo'ladi. Hozir esa tushib mashinamizni motori qanday ishlashini va ovozini birgalikda ko'ramiz. Xo'p, bu kapot ichi bo'ladi, bemalol ko'rsangiz bo'ladi. Hozir kabinkamizni qanday ko'tarishni ko'rsatib o'tamiz. Kabinkani ko'tarishdan oldin shofirlarimizni, toza shofirlarimizni iltimos qilib qolardik. Kapotni olishni unutmanglar. Birinchidan bu yoqda tubakasi bo'ladi, mana bu ruchkachasini shuna tushirtirib tubakasini bossamiz bo'ladi.
Habu. Saf maşinamız motoru bo'ladi, yonqir set bo'ladi, uch oy motorlardan biri. Bemalol gaz 100% tushadi. Buna xotir olsangizdan bo'ladi. O'zimizni xohlasalar garantiyamiz bor, bir garantiya beriladi. Agar o'zimizda gaz servisi o'rnatsalar garantiyasi qoladi va gaz servis tomonidan ya'ni 1 yil garantiya beriladi motor uchun. Kaminani qanday ko'tarishni bilib oldik. Endi qanday joyda qayta tushirishni birgalikda o'rganamiz. Ruchnikni qayta ko'taramiz. Va qayta qayta bosamiz. Xo'p, manipulyatorimiz haqida qo'ldan kelgancha obzor qilib o'tdik. Kamchilik bo'lganimiz avvalan bor uzr. Narxi va to'lovlari bo'lsa, pastda raqam aloqa chiqsangiz to'liq ma'lumot beriladi.